Toka yuz terisi uchun mo'jizaviy natijalarga egadir. U yuz terisini namlantiradi, ortiqcha yog'ni yo'qotadi va yuz rangini chiroyli qiladi. Yuzdagi husnbuzarlarga qarshi birinchi raqamli yordamchidir. Aloe o'simligi tabiiy antioksidant bo'lib, yuzdagi qarish jarayonini tormozlaydi. Uni tarkibida vitamin va minerallar va boshqa foydali moddalar mavjud. Aloe suvi yuzdagi qizarishlarni oladi. Yuzni toza va sog'lom qiladi. Yuzdagi tirnalish, yara, kuyish, yallig'lanish kabi jarayonlarda ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Uni yuzni oqartiruvchi vosita sifatida ham qo'llash mumkin. Uchun maska tayyorlash. Aloe sokini o'zini hech narsa aralashtirmay yuzga qo'llash mumkin. Yuvib tashlash ham shart emas. Faqat quruq yuz egalari aloedan ko'p foydalanmasliklari kerak. Hamda aloe sokini muzlatib, ertalablari yuz terisiga surtish mumkin. Terini yog'sizlantiruvchi maska. Tuxum oqini 2 osh qoshiq aloe soki bir necha tomchi limon suvi bilan aralashtirib, yuz terisiga 15 daqiqaga surtiladi. So'ng yuvib, namlantiruvchi krem surtiladi. Yoshartiruvchi maska. 1 osh qoshiq aloe sokiga 1 osh qoshiq smetana, 1 choy qoshiq asal solib aralashtirib, yuz terisiga 10-15 daqiqaga surtiladi. Aloe suki haqiqatdan teri muammolarida qo'l keluvchi ajoyib vositadir. Bu o'simlikdan foydalanishda sizga hech narsa xalaqit bermaydi. Balkim aloe bilan bog'liq retseptlar sizning go'zallik siringiz bo'lishi mumkindir. Aloe suki sochlar uchun ham juda foydali. Aloe shirasi vitamin va minerallarga boy bo'lib, ular soch ildizlarini oziqlantiradi. Natijada sochlar mustahkamlanib, qayta tiklanadi. Soch o'sishi tezlashadi. Aloe'ning yallig'lanishga qarshi xususiyati qazg'oq paydo bo'lishida foydalidir. Aloe sokidan quyidagi hollarda qo'llaniladi. Quruq soch va soch terisida qazg'oq paydo bo'lganda, sochlar uchlari gullashida, sochda yog' miqdori oshganda, bosh terisida turli jarohat va yaralar bo'lganda, soch sekin o'sishi hamda to'kilishida. Soch yuvishda qo'llash uchun 1 osh qoshiq aloe sokidan har doimgi soch yuvishga qo'llanadigan shampun miqdoriga aralashtirib, sochlar yuviladi. Foydalanuvchi balzamga ham shu usulni qo'llash mumkin. Sochni chayish uchun 2-3 qoshiq aloe shirasini 1 litr suvga qo'shib, soch yuvgandan so'ng chayish uchun ishlatiladi. Aralashma sochlarni yumshoq va silliq qiladi. Aloe shirasini o'zini soch terisiga surtish ham mumkin. Bu sochdagi yog' bezlarini normal ishlashiga yordam beradi. Sochdagi qazoqni ketkazadi, sochlarni o'stiradi, soch to'kilishini oldini oladi. Sochlarni bunda yuvish shart emas. Agar muammo kuchli bo'lsa, kunora qo'llash mumkin. Profilaktika uchun esa haftada 1-2 marta qo'llanadi. Sochlarni mustahkamlovchi maska. 1 osh qoshiq aloe sokini 1-2 tuxum sarig'i bilan aralashtirib, sochlarga 30-40 minutga surtiladi. Shapka kiyiladi. So'ngra sochlarni yuviladi. Bunda shampun ishlatish shart emas. Qazoq ketkazuvchi maska. Yarim osh qoshiqdan asal, kana kunjut moyi, aloe soki, limon sokini aralashtirib, sochlarga 25 daqiqaga surtiladi. Bu maska ayniqsa yog'li sochlar uchun qo'l keladi. Sochlar uchun aloe shirasi haqiqatan natija beradigan ajoyib vositadir. Yana bir yaxshi tomoni, aloe o'simligini har doim qo'l ostimizda, xonadonimizda o'stirishimiz mumkindir. Aloe shirasidan sochlar uchun muntazam foydalanish ularni yanada sog'lom va jilovkor qiladi. Aziz obunachilar, video yoqqan bo'lsa like va podpiska tugmalarini bosing. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr!